Toshkent shahrida joylashgan restoranlardan birida yong'in chiqdi. Bu haqida poytaxt favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, voqea kecha 21-iyun kuni soat 08:00 da Uchtepa tumanining Kattaqani ko'chasida joylashgan restoranlarning birida yong'in sodir bo'lgani to'g'risida favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga xabar kelib tushgan. Xabarga asosan 4 yong'in qutqaruv ekipaji voqea joyiga yetib borib, yong'in bartaraf etilgan. Qayd etilishicha, yong'in oqibatida restoran hududining gaz taqsimlash xonasida bo'lgan gaz taqsimlash uskunasi va 5 kvadrat metr maydondagi taxta bo'laklari yongan. Yong'in natijasida tan jarohati olgan va halok bo'lgan fuqarolar to'g'risida xabar kelib tushmagan. Ayni paytda yong'inning kelib chiqish sababi va zarar miqdori aniqlanmoqda.